hiylagar bedana ertagi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Bir zag'izg'on bo'lgan ekan. U bir tub dolananing tepasiga in qo'yibdi. 5ta bola ochibdi. Bolalarni endi uchirma qilishga yaqinlashgan kunlarda bir och tulki xabardor bo'libdi. Tulki zag'izg'onga do'q qilib, bolalarini yeyish payiga tushibdi. U dolananing tagiga kelib, "Ey zag'izg'on, bitta bolangni tashlamasang, dolananing tagidan ag'daraman. Qizil qoningni shimiraman. Etingni yeb, suvingni kimiraman. Bolalaringni bitta qo'ymay, hammasini qiraman," deb qo'rqita boshlabdi. Bechora zag'izg'on qo'rqib ketganidan bitta bolasini yig'lab-yig'lab tashlab yubordi. Tulki uni ko'tarib jo'nab ketibdi. Ertasiga tulki ovqat topib yeya olmay, yana dolananing tagiga kelib, zag'izg'onga kechagidek do'q qila boshlabdi. "Dolanangni to'miraman, qonlaringni shimiraman, suyagingni kemiraman. Bitta qo'ymay qiraman." Yana bitta bolasini tashlabdi. "Yaxshilikcha tashlamasang, o'zing bilasan," debdi. Zag'izg'on boshqa bolalarim omon qolar degan niyat bilan jonidan aziz bo'lgan bolasini ikkinchisini ham qurbon qilibdi. Tulki zag'izg'onning ikkinchi bolasini ko'tarib jo'nab qolibdi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas degandek tulki 4 kun deganda zag'izg'onning 4ta bolasini yeb qo'yibdi. 5-chi kuni zag'izg'on bittagina bolasi bilan qolib yig'lab o'tirgan ekan. Uning oldiga birdan bir bedana uchib kelibdi. Yig'lab o'tirgan zag'izg'onga ko'zi tushib, bedana uning holini so'rabdi. Zag'izg'on o'z ahvolini so'zlab beribdi. Dono bedana zag'izg'onning nodon va qo'rqoqligiga ko'p achinibdi. Keyin unga shunday deb o'rgatibdi: "Ey zag'izg'on, tulki yana sening oldingga kelib, dolanangni to'miraman, qonlaringni shimiraman," deb do'q qilsa, "Sen to'mirsang to'miraver, shimirsang shimiraver," deb turaver. "Qolgan bolangni tashlama," debdi. Bedana ketgandan so'ng tulki kelibdi. Tulki avvalgidek qo'rqitmoqchi bo'libdi. Zag'izg'on shunda, "Dolanani to'mirsang to'miraver, kemirsang kemiraver. Endi sendan qo'rqmayman," debdi. Shunda tulki, "Ey zag'izg'on, bu so'zlarni senga kim o'rgatdi?" debdi. Zag'izg'on, "Bu so'zlarni menga bedana o'rgatdi," debdi. Tulki, "Bedanini qayoqqa ketdi?" deb so'rabdi. Zag'izg'on bedana ketgan tomonni tulkiga ko'rsatib beribdi. Endi tulki bedananing orqasidan izlab ketibdi. Bedana bir o'tloqqa borib uxlab yotgan ekan. Tulki uning izidan borib, topib, ustalik bilan bedanani tutib olibdi. Bedana, "Ey tulki, meni nima qilmoqchisan?" degan ekan tulki, "Sen zag'izg'onga gap o'rgatdingmi? U bolasini tashlamadi. Endi seni yemoqchiman," debdi. Bedana tulkiga aytibdi, "Meni yeganing bilan hech bir baraka topmaysan. Qorning ham to'ymaydi. Meni bir barmoqchalik ham itim yo'q. Sen meni yemasang, seni yaxshilab to'ydiraman." Tulki, "Qanday qilib meni to'ydirasan?" deb so'rabdi. Bedana aytibdi, "Katta yo'lga chiqib turamiz. Sen bir to'da hashakning ichiga kirib, berkinib turasan. Xotinlar dasturxonlarda turli narsalar tugib o'tadilar. Men ularni oldiga tushib, qurpayib turaman. Xotinlar meni ko'rib, 'Mana bu bedanani ko'ringlar, voy voy voy,' deydilar. Shunda men cholmaganday yo'rg'alab qolaman. Xotinlar dasturxonni qo'yib, meni ushlamoqchi bo'ladilar. Men sekin-sekin yo'rg'alab, sekin-sekin uchib, ularni uzoqroqdagi bir tepaganing ortiga olib ketaman. Sen shu vaqt hashak orasidan chiqib,
dasturxonlarni ochasan, eng yaxshi narsalarni olib qocha berasan. Bu tadbirni eshitgan tulki shodlanibdi. Tulki bilan bedana katta yo'lning bir chetiga chiqib turibdilar. Tulki hashak orasiga kirib yashirinibdi. Shunda uzoqdan 3-4 xotin katta-katta dasturxonlarni ko'tarib kelib beribdi. Xotinlardan bittasi: "Ey, ana u bedanani qaranglar!" debdi. Boshqa bir xotin: "Mening bolamning bedanasi uchib ketgan edi. U har kuni bedana deb har hasha qiladi. Keling, hammamiz o'rab tutib olamiz. U bedana ucholmaydiganga o'xshaydi," debdi. Xotinlar tugunlarini yerga qo'yib, bedanani ushlash uchun ulabdilar. Bedana avval yo'rg'alabdi, keyin kalta-kalta uchib, oxiri xotinlarni qiziqtirib, tepalikning orqasiga olib o'tdi. Xotinlar: "Bu bedanining qanotlari julingan bo'lsa kerak. Zo'rg'a uchyapti," deb o'ylab turgan ekanlar. Bedana birdan pirr etib uchib, ko'zdan g'oyib bo'ldi. Xotinlar dasturxonga bir talay non va go'shtlarni solib, chimildiq ustiga ketayotgan ekanlar. Tulki dasturxonlarni xoli qolganini ko'rib, darrov uni ochib, non va go'shtlarni ko'pgina olib, bir chetga qarab qochibdi. Tulki non va go'shtlarni yeb, juda ham to'yib ketdi. U yana bedanani qidirib topibdi. Shunda tulki: "Ey bedana, meni ko'p to'ydirib yubording. Ovqatni hazm qilishim qiyin bo'lib qoldi. Endi menga bir qiziq tomoshalarni ko'rsatib, aylantirib kelgin," debdi. Bedana uchib borib, bir sigir sog'ib o'tirgan kampirning oldiga yaqinlashibdi. Pir etib sigirning shoxiga qo'nib olibdi. Kampir buni ko'rib, cholni chaqiribdi. Chol bedanani urib olmoqchi bo'libdi. Mo'njallab turib, bir tayoq otgan ekan, bedana uchib ketibdi. Sigirning shoxi sinib, hurkib ketgan sigir kampirni sog'ib turgan sutini to'kib yubordi. Buni ko'rgan tulki kulaverib, ichagi uzilay debdi. Bedana xir tulkidan uzoqlashib, u bilan xayrlashmay jo'nab qolibdi. Tulki ertasi bilan yana bedanani qidirib ketdi. Bedana bir o'tloqda urug'larni yeb yurgan ekan, birdan zavq bilan sayrab yubordi. Agar u sayramaganda, tulki uni kechgacha ham topolmas ekan. Tulki bedanani ko'rib, buyruq qilibdi: "Ey bedana, bugun ham meni to'ydirib, xursand qilasan, bo'lmasa o'zingni yeb qo'yaman," debdi. Bedana ishida bu xira tulkidan qutulish kerak va xavfli dushman, chunki uxlab qolganimda ushlab olsa, yeb qo'yishi mumkin, deb o'ylabdi bedana. "Xo'p, bugun ham to'ydiraman, lekin bu yaqinda to'y ham, kechagidek dasturxon ko'targan xotinlar ham yo'q. Shuning uchun qishloqqa yaqin joyda bir parcha go'sht ko'rgan edim. Shunga boshlab boraman," debdi. Tulki rozi bo'libdi. Bedana bu gal tulkining cho'ponlarning qopqoniga boshlab boribdi. Qopqondagi go'shtni ko'rgan tulki bora solib o'zini go'shtga uribdi. Qopqonning ilgagi chiqib, tulkini bo'ynidan qisib qolibdi. Ayyor tulki o'z tumshug'idan qopqonga ilinib, ko'p azob chekib o'libdi. Bedana ham, zag'izon ham xira va ayyor dushmandan qutulib qolibdi. Cho'ponlar qopqondagi tulkini ko'rib, juda xursand bo'lishibdi. Shu bilan ertagimiz o'z nihoyasiga yetdi.